Bir kuni do'stlarim bilan deydi, bir 8-yo 7-sinfda bo'lgan voqeani aytyapti. Ko'chada ovqatlanib uyga borsak, onam chuchvara qilgan ekanlar deydi. Shuni yemay kutib o'tirgan ekanda. Endi kamerani to'xtatib turaver. Endi aytyaptiki, men uyga kirdim, qornim to'q, onam chuchvarani meni bilan yeyman deb kutib o'tirgan onam deydi. Qani kel bolam deb shunday chuchvarani solib olib keluvdilar. Men notavon deydi o'shanda. Ona meni qornim to'q, sizlar bemalol, men ozgina charchadim, dam olaman deb kirib ketib turdim. Dadam so'kdilar. Bolam, mana shu onang ertalabdan kechgacha mehnat qilib san uchun ovqat qildi. Ko'chada ovqatlanmagin. Ko'chada men xalqimni buzib qo'yar ekanda, ko'chadagi ovqat. Uyda ovqatlangin, ko'chada ovqatlanadigan payt keladi. Desa dadamni yomon ko'rgandim deydi. Muncha bu inson nasihat qiladi, muncha ko'p koyib so'kadi meni deb. Hatto deydi, svet yoniq qolib ketsa shuni gapirardi. Bolam o'shani o'chirib yurgin, budjetga foyda bo'ladi. Oxiri deydi bir yigit bo'lgan paytim ekan deydi. O'sha paytlar dadam nasihat qilsa yoqmay qoldi. 11da bitirib Toshkentga ketdim, 4 yil o'qib kelsam deydi, vaqt o'tibdi, otam deydi betob bo'lib yotib qoldi deydi. Meni ko'rib xursand bo'lib ketdilar deydi. Oldilariga kirsam xursand bo'lib, yoshligida ozgina avariya bo'lganda oyog'i og'rib turardi deydi. Kelib bolamni quchoqlab shunaqa xursand bo'ldi deydi, ko'zimning oldida haligacha deyapti. Ana shu deydi, pardani ochib qo'ygin, Alloh nuri. Biz ham g'animatmiz. Ozgina sen bilan gaplashgim keldi. Oldilariga o'tirdim, diplom qo'limda. Otam aytadi: "Palon joyda bir chiroyli klinika ochilibdi bolam. O'sha yerga bugun qabul bor ekan. Men seni kelishingga ularning nomerini ham topib qo'yganman. Borgin zora shularga rahbar bo'lib ketsang, meni ko'rib xursand bo'lib yuraman. Endi kimni o'g'li ekan desa, palonchini o'g'li desa, hurmati bizga keladi-da." Yana nasihatni boshladilar deydi. Endi qarang otani nasihatini. Bir joyda buzuq narsani ko'rsang tuzatib qo'y bolam. Kambag'allarga yaxshilik qilgin. Ko'cha kuyda ivirsib yotgan joyda ko'rsang tozalab qo'ygin. Mayli dadajon bir duo qiling desam, duoni qildilar. Ozgina kayfiyat buzilib ketdim. Borsam deydi, davlat ishxonalarida rishotkali darvoza bo'ladi. Hammamiz bilamiz, maktablarda, hokimiyatga borsak ham bor. O'sha rishotkali darvozani deydi, zulf pastga qarab turibdi-yu, yonidagi bir tirqishlar hamma enkayib o'tib ketyapti deydi. Dadam aytuvdiki, shu yerda qolmasin deb deydi. Haligini tosh bilan bir ursam ko'tarildi deydi, ochildi deydi. Ichkariga kirib boryapman, koridorda bir axlat quti yiqilib yotardi. Hamma tepkilib o'tib ketib turgan qog'ozlar, o'sha axlatlarni olib tozaladim deydi. Dadamning gapi yurakda shu bir qalbimda qolgan ekan. Keyin chiroq yonib qolib ketib, shuni o'chirdim deydi. Ichkariga kirib boryapman deydi. Past domlani ovozi eshitilib turardi. Domla aytayapti: "Bizga fidoyi, jonkuyar, xonadonini, eli yurtini deydigan fidoyi rahbar izlab turgan edik. Bugun mana qabulda hammalaringizni ko'rdik. Sizlarga javobni aytib yuboramiz dedilar, lekin qo'llari bilan meni ko'rsatib, bolam siz qoling.